Mashalloh. Ha, Usmon tog'a, nima gap? Endi mana shu molingga ishqiboz bo'ldim. Ha, Dadangdan mol olib, hojidan baraka topganman. ha. 3000 deyapti mana. 4,5 oylikmi bu? Ha, 4,5 oylik. Qadrli Ona obunachilar, o'zimiz molga boqamiz. Gap yo'q. Qali, bunday ko'rganda maza qiladigan ekanmi? Ko'rganda shu titratadigan, kayf qiladigan ekan. Men oqtargan ekan bu. Shunaqasi ekan. Endi, ha, o'shanaqasi ekan. Siz nechi pul qo'yapsiz buni? Men endi 2800 qo'yapman, hoji aka. Aka, 10 mingni pastida so'rasangiz so'rang, 3 mingni pastida Bo'lmaydimi? so'ramay qo'yavering. 3 mingga oho. So'rashganmi 3000 Olaman ga? degan mingta buni. Rostdan? Ha. Siz Endi- endi 2 yil, 3 yilda bir marta bezov beraman. Endi hoji aka, bunaqasini har kim ham olavermaydi. Buni aqli yetgan, jiz etgan oladi. Mol to'g'ri. Ular lekin Negativchilar oz nima pul emas, deysizlar? 2800. Hammasi ham bunaqa bo'lavermaydi. To'ppa to'g'ri. Usmon Zo'r tog'a tug'ilgan. buni 2800 dollarga olib foyda qilsa bo'ladimi o'zi? Foyda qilmayman, kayf qilaman. O'tgan safar negativchilar nima deydi? Negativchilar nima desa uradi. Buni aqli yetgan bitta kaptar 7000 dollarga sotilgan, 3000 dollarga novvos ololmaymanmi? Buni ishqiboz oladi. Hoji 2900 ga 3 ming bo'lsa olasiz. Kami yo'qmi? Kami yo'q. Dastavka, pastavka ham yo'qmi? Dastavkasini qilib beraman. 3000 dollarga oldim molingizni. Bor barak, iya. Mana 3000 Obunachilar 3000 dollarga mana baraka bo'ldi. Mana. Tayyorlab kelgan ekansizda. Tayyor. Biz pulimiz bo'lmasa birovni molxonasiga kirmaymiz. Ana qadrli Puldan obunachilar. baraka toping. 3000 dollarga mana Puldan baraka baraka bo'ldi. toping. Menga qara. Semasi. Pulni berdim. Ha, Moldan baraka topaymi? bo'ldi. Baraka toping. Puldan Baraka baraka toping. top. Borib video qilamiz. To'liq Olganga video ham sotganga ham Alloh baraka bersin. Hammani Allohu chorvasi akbar. bundan ham yashnab ketsin. Kecha 3000 dollarga olgan molimiz sotildi. Qo'qonga sotildi mana. Tekda nimalar bo'ladi, sotiladimi, umi buni mana ketyapti. Ishqibozi olaverar ekanda. Mana. 4,5 salkam 5 oylik bezg'imiz. Mana shopir bola. Mana molimiz. Hayda bobo. Nimani qayer? Chaq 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 chaq. Qayer, qayer, qayer dumini? Qattiq qayer? Ha, ha. Yana, yana, yana. Yana. Qo'yib yuboring. Chiq. Chiq. Chiqqisi ham kelmayapti. Ketgisi kelmayapti. Ha, ketardi, ketmasa bo'lmaydi. Qo'qonga sotildi mana. Olganga ham sotganga ham Alloh baraka bersin. Hamma narsani ishqibozi bor, ishqibozi olaveradi. 3000 ga shuni oldimi jinnilar deganlar mana sotildi mana shu molimiz. Qo'qonga ketyapti, tashlagan ketyapmiz.